Hasattan ehtiyot bo'lishi kerak yana bitta sababi osmonda qilingan birinchi gunoh ham hasaddan boshlanadi. Yerda qilingan birinchi gunoh ham hasaddan boshlanadi. Odam alayhissalom mana yaralib haykal suratda turar ekan Alloh azza va jalla mana ruhsiz holatda 40 kun beradi Alloh xohlagancha jannatda haykal bo'lib turdi. Iblis keldi-da birinchi qalbiga kelgan narsa hasad bo'ldi. Kim bu? Nima uchun yaratildi? Farishtalarga aytdiki, agar buni dedi, 60 metr jonsiz turgan haykalni qarab turib olaman Isroil qarab, menga bo'yinsin desa men xor qilaman buni. Yo agar meni unga bo'yinsinadigan bo'lsa, men to'xtamayman. Hasad qildi, orqasidan kibr qildi. Yer izi qilingan birinchi gunoh qaysi bo'ldi? Odam alayhissalomning ikkita farzandi, Qobil va Habil. وَقَالُوا عَلَيْهِ النَّبَأُ ابْنِ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَ قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يَتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ أي محمد عليه السلام أنا شو قومي يا آدم عليه السلام إيش كفرزانك حقيقي كان بيان كبير الله ولا يقربان في الله ده ولا قربان في الله بيتاتن خبر بده كيف تخبر بده ما ده حسادي كيلده من كأنه درمان كأنه درمان كأنه بريش كمين جناح يجزا حساد بوليه Mana suhbatimizning boshida bir savolni qoldirib ketdik. Hasad mumkin bo'lmagan gunoh. Havas mumkindir, lekin aytishki bu havas ham mumkin emas. Nima uchun? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi: "La haqara illa kismatayn." Imom Buxoriy rivoyat qilgan sahih hadis. Rasulun atohullohu ta'ala al-Qur'on va huwa yaqumu bihi al-layli va an-nahar. Va rasulun atohullohu ta'ala malan va huwa yunfiqu minhu sirran va jahran ana al-layli va an-nahar. Imom Buxoriy rivoyat. Faqat ikkita kishini hasad qilishlik mumkindir. Ya'ni hasad deganda bizdagi havas ma'nosi. Bir kishini havas qilish mumkin. Alloh taolo unga Qur'on ilmini berdi. Ertaga kech tilovat qiladi. Ertaga kech Qur'on hukmi bilan yashaydi. Mana shu kishini havas qilish mumkin. Ikkinchi bir odam havas qilish mumkin. Bu Alloh taolo moli dunyo berdi. Moli dunyosini ertaga kech Alloh yo'lida infoq ihson qildi. Endi havas ham mumkin emas deyap. Nimaga mumkin emas? Artık havas, o şu adamdaki puldaki pul diyen bosa, bu havas, bu yakşı. Ana şu adamdaki ilim diyen bosa, bu havas, yakşıdır. Lekin siz aytolaysiz mi? O şu, siz havas kıyan puldu sizge bergende, veki siz havas kıyan ilimi sizge verip koyende, yakşı salim adam olup, turaşıyız. Sizge verip koysa, tuğuyonu ketikamaslıkça, kibirge ketikamaslıkça, kafirliği bir alaysiz mi? Demek bu ne havası bu masada? Bu iki adamın nasıl havasılar mı? Bittasini ilmini, bittasini pulini emas. Bittasini shu ilmni Alloh yo'lida o'rgatayotgan joyini havas qilamiz. Ikkinchisi shu pulini Alloh yo'lida infoq hisob qilayotganini. Puli bilan ilmini emas, ularda qilayotgan amalini havas qilish mumkin. Chunki qadar aytamiz, shu pulni sizga berib qo'ysa, aytamiz qanaqa odam bo'lib ketasiz. Eslaymiz, Rasululloh sollallohu oldiga bir ishga kelgan Rasululloh, kambag'allikdan qiynalib ketdi. Duo qiling, men ham boy bo'lay dedi. Rasululloh unga javob berdi: "Siz mana shu holatingiz yaxshi. Kambag'allikda yashayoring desa duo qilaring dedi, men ham boyib ketdim, qiynalib ketdim dedi. Aytamiz, menda bo'lsa unday qilardim, bunday qilardim. Ha? Men ham mashq qilardim, xolosini topib berardim. Ha, birodar, 10 so'mni tashab qo'ya olmaysan paytingizda. Qanday 100 dollar tashab olasiz? Og'zida bera olmasangiz, ko'pida qanday berasiz? Sizga shu pulni berib qo'ysa, baqaligi tushib ketmaydimi? Chayib soboga berib ketmaysizmi? Shuni oqibati halok bo'lib ketmaysiz. Qadam bilasiz. Yoki shu ilmni berib qo'ysa, siz takabburlikka, manman sirashlikka berilib ketmaysizmi? Aytolasizmi shu narsa? Demak biz birodaga pulni ham, birodaga ilmni ham havas qilmaymiz. Shu ishlarni Alloh yo'lida sarflayotgan joyini nima qilamiz? Havas qilamiz. Mana Muso alayhissalom Madiyandan Madiyan qishlog'iga o'zini havoda bir odamni o'ldirib qo'yib borganidan keyin daraxtaga borib o'tirdi. Daraxtaga borib o'tirdi-da oyoqlari yetilib ketgan og'izlari yegan ish bilan to'yg'ilgan daraxti balki yo'q og'izlari ko'karib ketgan ochlikdan qonni umurtqaga yopishib qo'ygan holatda yuchidan qo'g'un bo'lgan qo'rqqan qochgan kishi daraxtaga borib turib so'rayotgan narsasini qarang nimani so'raymiz biz yurtimga salomat borib olay yegan ovqatni boshimga bir tom berdik chunki biz bilamiz nazarimizda bizga nima kerak Muso alayhissalom robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir Parvardigor, seni menga beradigan yaxshiligingga men faqirman. Ya'ni menga nima kerak bo'lsa, sen bilasan uni. O'shuni bermang. Yaxshilik qanaqa ko'rinishda bo'ldi?
payg'ambarga kuyov bo'ldi. Shuayb alayhissalomga kuyov bo'ldi. 10 yillik propiskasi uy bilan. Ya'ni biz Allohdan so'rayotganda, o'sha biz so'rayotgan boylik, biz so'rayotgan o'sha bir obro' bizga yaxshimi, yomonmi ayta olmaymiz. Biz Allohdan so'raylikki, Parvardiga, menga nima yaxshi bo'lsa, sen bilasan, shu narsani nima qilgin? Bergin. Endi biz hasob qilayotgan narsaga, havo qilayotgan narsaga yaxshi yomonligini Alloh azza va jalla